Kamerani ochma, nechinchi kun ko'chaga chiqqanman. Davay. Yozib bersanlar-yu, men ko'chaga chiqdi deb. Och kamerani. Davay, och hammasini operatsionniygacha chiqazlaring. Tez. Nechinchi kun ko'chaga chiqqanimni bara kameraga. Tuhmat qolsalar ikkinchi kundandir. Ammo men bor o'yindim. Skorilar kelgan, lekin bularga qaraydigan mana shu medkonsultant, vrachlar, ya'ni dejurniy vrachlar hali ham yo'q. Umid aka deganda umuman yo'q. Mana hali ham ko'koshyotibdi. Mana skoriy shu yerda o'tirishibdi mana. Vrachlar qochib ketdi deydi. Yo'q, hech qanaqa. Vrachlar umuman yo'q. Odam yo'q. Hozir onalarning mazasi bo'lmay qoldi. Doktor chaqirdik. Hattoki bularda ekstreniy yordam yo'q, skoriydan dorisini olishyapti. Biza hozir qonuniy chora ko'rishni umuman xalqdan so'rab qolamiz va e'tiborli bo'linglar. Sog'liq albatta inson uchun muhim. Bunaqa holatga tushish biza vrach bilan, Turkiyaning vrachi bilan bog'lab berdik. Gaplashdi. Turkiyaning vrachi bizga yuboring dedi. Holatni tushuntirdi. Shunga qaramasdan bular boshqa o'yin qilib tashlashdi. Даже davlat vrachini oldiga ham mana kelib, meni qornimni ochib ko'rsatib berishmayapti. Mana 103 ga ham qornim ochib ko'rsatilmayapti. Hech kim yo'q mana doktor. O'sha yarim soatdan ham oshdi kelmayapti hech kim. Даже dejurniy Hammasi qochib ketdi bular.